Manimcha, O'zbekistonda eng mashhur va eng наворот qilingan M3lardan bo'lsa kerak. Mana buni qarang. Ko'pchilik taniydi buni. Срочный ga sotilyapti. 12 ming пробег, 2024-yil. Kamida 30 ming dollar xarajat qilingan. Полный kapot, mapot, karbon detallar, diska, выхлопной система, qarang, orqa ham, oldi ham перфорационный опорный diskalar. И salonlar qarang. Полный mana сиденье orqalarigacha полный karbon bo'yatibdi. И потолок ham bo'ladi, karbon bo'ladi, bilasiz. Voy dod. Mana глушитель larni qarang, выхлоп larni qarang. 12 ming yurgan, top toza, ideal. И salonlariga ham mehr berib tashalgan. Alkantara emas joylari alkantara. Кожа emas joylari полный кожа. Mana qarang. Hamma joyi, rullargacha karbon. Вообще ideal mashina, зверь mashina. 154 900 ga yuragida o'ti bor. Qaysidir jigar shuni bosib yuboradilar. 154 900 bosib yuboring.